Assalomu alaykum do'stlar, Binas Us kanalimga xush kelibsiz do'stlar. Ya'ni bugun sizlar bilan Ruskichet o'yinidan birgalikdan o'ynaymiz do'stlar. Iloji boricha 2 koeffitsiyentdan yuqori bo'lgan stavkalarni ushlashga harakat qilamiz do'stlar. Mana do'stlar, birinchi stavkamizni ushladik, lekin ikkinchi stavkamni ushlay olmadik. Do'stlar, Ruskichet o'yiniga hech qanday vaqt yoki soatni aloqasi yo'q. Ya'ni bu yerda sizga kerak bo'ladi o'sha raundlar, istoriya, tarixga qarashingiz kerak bo'ladi. O'sha koeffitsiyentlar qay darajada uchib borgan va o'sha qatorga qarashingiz kerak. Ya'ni bu qatorda 10 koeffitsiyent yoki boshqa kattaroq koeffitsiyentlar yo'qmi? Demak, stavka qilish kerak bo'ladi, do'stlar. Iloji boricha 2 koeffitsiyentdan yuqori bo'lgan stavkalarni ushlashimiz kerak bo'ladi. Shundagina siz foydaga kirishingiz mumkin. Aks holda 1.70 yoki 1.40 yoki undan ham kichik bo'lgan koeffitsiyentlarni ushlagan chog'ingizda minusga kirish ehtimolingiz juda ham katta bo'ladi, do'stlar. Va mana yana stavka qilamiz. Storiyaga qaraymiz, do'stlar. Endi bu o'yin endi tavakkachilik asoslangan o'yin, do'stlar. Mana hozir uchib ketdi. Ba'zida yutasiz, ba'zida yutqasasiz. Hozirda mana pulimizni borini ham yo'q qilishimiz mumkin. Endi bu o'yin, do'stlar. Lekin shu pulimizni 10 barobar ko'paytirib olishimiz ham mumkin. Tavakkachilikka asoslangan o'yin, do'stlar. Iloji boricha, lekin aql ishlatib yutishga harakat qilishimiz kerak bo'ladi. Azartga berilib ketmanglar, do'stlar. Storiyaga qaraymiz va yana stavka qildik. O'yin boshlandi. 2 koeffitsiyent oshdi, do'stlar, mana. 10 koeffitsiyent xolis chiqmadi, lekin. Mana 6 koeffitsiyent ushladi.